o'zbekiston <imitation> o'ttiz uchinchi parij yozgi olimpiada o'yinlariga ham oz qoldi bu galgi o'yinlar o'zbekiston uchun rekordlisi bo'ladi parij olimpiadasida o'zbekistonni jami 90 nafar sportchisi namoyon etadi terma jamoa o'z tarixidagi eng katta tarkib bilan bir yozgi olimpiada o'yinlarida ishtirok etadi o'zbekistonlik olimpiyachilar 19 sport turi bo'yicha chempionlik uchun kurash olib borishadi ularning orasida futbol bo'yicha o'zbekiston olimpiya terma jamoasi vakillari ham bor bunaqasi o'zbekiston olimpiya harakati tarixida bo'lmagan o'zbekiston o'yinlarda bellashajak sportchilarning soni bo'yicha bu gal qolgan mintaqa davlatlarining barchasini ortda qoldirib ketgan bu borada markaziy osiyoda aynan o'zbekistonning eng peshqadam mavqidi ekani ma'lum bo'lgan o'zbekiston <imitation> delegatsiyasining bundan tashqari parij olimpiadasida 32 nafar ayol sportchisi bilan ishtirok etishi aytilmoqda bu ham mamlakat delegatsiyasi uchun rekord ko'rsatkich bo'ladi o'zbekistonlik 4 nafar sportchi parijda olimpiada chempionligi uchun qayta bellashsa yetmishga yaqinining Olimpiya o'yinlarida debyut qilishlari kutilmoqda mustaqil o'zbekiston o'zining yozgi olimpiya o'yinlaridagi ishtirokini 1992 yilda mdha birlashgan terma jamoasi safida boshlagan aynan yozgi olimpiada o'yinlari o'zbekiston olimpiya terma jamoasi uchun eng sovrinlisi terma jamoa shu paytgacha o'yinlarning jami 36 ta medalni qo'lga kiritgan bu medallarning 10 tasi oltin ham son va ham sifat jihatdan ularning eng ko'pi bokschilar hisobiga to'g'ri keladi o'zbekistonda olimpiyachilar uchun davlat tomonidan katta miqdordagi bir martalik pul mukofotlari ham belgilab qo'yilgan o'yinlarning 6 medalni qo'lga kiritganlar uchun 200 ming aqsh dollari va'da qilingan kim kumush medalni olsa 100 ming aqsh dollari olish aytilgan o'yinlarni bronza medal bilan yakunlaganlar uchun esa 50 ming aqsh dollari pul mukofot ko'zda tutilgan shu oy poytaxt toshkentdan muxlislar va blogerlardan iborat guruhning avtomobillarda fransiyaga yo'l olishganiga oid rasmiy xabarlar ham olingan o'zbekistonlik mas'ullarga ko'ra bu mamlakat sportchilariga katta motivatsiya beradi hozir fransiyada bo'lgan futbol bo'yicha o'zbekiston olimpiya terma jamoasi esa parij maydonlarida men o'zbekistonlikman qonimda g'alaba shiori ostida bellashmoqchi o'zbekistonda xuddi shu nom ostidagi loyiha asosida terma jamoa rasmiy madhiyasi ham tasvirga olingan qozog'iston prezident qasim jomart to'qayev esa bir haftaning o'zida o'zining e'tiborini ikki bor parij yozgi olimpiada o'yinlariga qaratdi avvalga u o'ninchi iyul kuni qozog'iston lim terma jamoasi vakillarini qabul qildi keyin esa qozog'iston milliy olimpiya qo'mitasining prezidenti bilan yuzma yuz uchrashdi prezident matbuot xizmatining xabar berishicha qozog'iston davlat bayrog'ini terma jamoa sardoriga ham shaxsan to'qayevning o'zi topshirgan qozog'iston prezidenti parij olimpiadasiga eng kuchlilari ketishayotganini aytgan toqayev sportchilarga yuk sha'nini himoya qilish mas'uliyatli va sharafli burch ekanligini ham eslatgan sportchilardan umidlari katta ekanini ta'kidlarkan bir xalq bo'lib ularni qo'llab quvvatlashlarini ham va'da qilgan qozog'iston o'zbekiston bilan birga eng katta sondagi sportchilar yozgi olimpiada o'yinlarida bellashib kelayotgan ikkita markaziy osiyo davlatidan bittasi bo'ladi agar rasmiy xabarlarga tayanisa parij olimpiadasida qozog'istonni 80 nafar sportchisi namoyon etadi ular yigirma besh nafar sport turi bo'yicha chempionlik uchun kurash olib borishadi qozog'iston milliy olimpiya qo'mitasi parijda bellashajak sportchilari sonining nisbatan kamligini e'tirof etar ekan o'zlarining har doim sifatni miqdordan ustun qo'yishlarini ta'kidlashni ham unutmagan qozog'istonlik sportchilar ayniqsa boks musobaqalarida o'zbekistonliklarning azaliy va ashaddiy raqiblari sanalishadi umumjamoa hisobidagi ustunlik uchun kurashda ham ularning bir birlaridan ortda qolmaslikka tirishuvchi ikki milliy terma jamoa ekanliklari ko'riladi qozog'istonning oltin medal uchun u sportchilariga ikki yuz ellik ming kumushi uchun bir yuz ellik ming bronzasi uchun esa yetmish besh ming aqsh dollari va'da qilgani aytiladi qozog'iston o'zbekistondan keyin mintaqaning aholisi eng katta ikkinchi mamlakati bo'ladi ammo markaziy osiyoning eng yirik iqtisodi sanaladi yozgi olimpiada o'yinlarida umumjamoa hisobida qayd etgan eng yaxshi natijasi esa 22 ikkinchi o'rin bo'lgan ochiq manbalarda imkonli bo'lgan ma'lumotlarga tayansa shu paytgacha qozog'iston o'yinlarning jami 70 dan ortiq medalni qo'lga kiritgan tojikiston parij olimpiadasining oltin medali uchun poytaxt dushanbedan 3 xonali kvartira va 300 ming somonbe pul shu kunlarda ayni mazmundagi xabar tojikistondan olindi ma'lum bo'lishicha tojikistonlik olimpiyachilar bilan parij olimpiadasi arafasida tojikiston prezidentining to'ng'ich o'g'li dushanbe meri rustam imomali uchrashgan rustam imomali ham parijga o'zlarida eng kuchlilar nomi en uchun zo'rlarning zo'ri bellashuvchi mazkur tadbirga eng kuchli sportchilar ketayotganini aytar ekan ularga tojikistonni munosib namoyon etish mas'uliyati yuklanganligini ta'kidlagan xabarlarga ko'ra tojikiston prezidentining to'ng'ich o'g'li parij olimpiadasi sovrindorlariga o'z nomidan poytaxt dushanbedan 3, 2 va 1 xonali uylar va'da qilgan g'oliblarning yana prezident imomali rahmondan oltin medal uchun 300 ming kumush uchun 250 ming va bronza uchun 200 ming somoniy olishlari ham aytilgan 300 ming somoniy aqsh dollariga chaqqanda 30 ming dollarcha pul bo'ladi tojikistonni bu galgi olimpiadada jami 14 nafar sportchisi 6 sport turida namoyon etadi ulardan eng ko'pini dzyudochilar va bokschilar tashkil etishadi ikki sportchisi esa parij olimpiadasida kvota asosida ishtirok etadi xabarlarga ko'ra parij stadionidagi ochilish marosimi chog'ida tojikistonga judochisi bayroqdorlik qiladi tojikiston davlat bayrog'ini ham unga rustam umomala topshirgan tojikiston shu paytgacha yozgi olimpiada o'yinlarining jami bitta oltin bitta kumush va ikkita bronza medallarini qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lgan bdh birlashgan jamoa safidagisi bilan hisoblaganda parijdagisi mustaqil tojikiston uchun ham o'zi ishtirok etayotgan to'qqizinchi yozgi olimpiada o'yinlari bo'ladi sportchilarning bir yozgi olimpiada o'yinlaridagi eng katta sondagi ishtiroki 2012 yilgi london olimpiadasiga to'g'ri keladi o'shanda tojikistondan jami o'n olti nafar sportchi o'yinlarning sovrinli o'rinlari uchun kurash olib borgan jamoa bitta bronza -e medali bilan ortga qaytgan <imus> afg'oniston parij olimpiadasida tolibon boshqaruvi ostidagi afg'onistonni kim namoyon etadi bu o'yinlar arafasida hatto g'arbdagi yetakchi nashrlar o'zlarining e'tiborlarini qaratgan mavzulardan biri bo'ladi xalqaro olimpiya qo'mitasi o'tgan oy afg'oniston nomidan gender teng jamoa ishtirok etishini ma'lum qildi qo'mita gender teng tarkibli jamoaning afg'onistonlik uch erkak va uch ayoldan iborat bo'lishini bildirdi bu afg'oniston va jahonga mujta bo'lajagini ta'kidladi afg'onistonni shu paytgacha bir yozgi olimpiada o'yinlarida bir varakka ega uch nafar ayol sportchisi hech qachon namoyon etmagan tolibon qudratga qaytishi ortidan esa afg'onistondagi xotin qizlarning huquq va erkinliklarini keskin cheklagan yuqori sinf qizlar uchun maktablarni yopgan ayollarning erkak mahramsiz sayohat qilishlari xiyobonlarga chiqishlari va sport zallariga borishlarini man qilgan erkaklar bilan teng kasbkor qilishlarini ham taqiqlab qo'ygan ammo afg'onistonda hokimiyatni qayta egallaganiga shu yil avgustida uch yil to'lsada tolibon hukumati hozirga qadar xalqaro hamjamiyat tomonidan rasman tan olinmagan xalqaro olimpiya qo'mitasi ham parij olimpiadasiga biror bir tolibon mulozimining qo'yilmasligi afg'oniston milliy olimpiya qo'mitasi rahbari va bosh kotibi deb hanuz muhojiratda yurganlarini bilishlarini aytgan tolibon vakili o'tgan hafta franspress axborot agentligiga gender teng jamoa tarkibidagi uch ayol sportchidan birortasini ham tan olmasliklarini bildirgan afg'oniston shanini faqat uch nafar sportchisi himoya qilmoqda deb aytgan tolibon hukumati sport boshqarmasi matbuot kotibi atal mashvani matbuot kotibi o'zining e'tirozini ayollar sporti bilan shug'ullanilmasa ular qanday qilib terma jamoada bo'lishadi degan savol bilan izohlagan afg'onistonlik xotin qiz sportchilar parij olimpiadasida yengil atletika va velosport bo'yicha bellashishadi erkak olimpiyachilar esa yengil atletikadan tashqari yana suzish va dzyudoda o'z kuchlarini sinab ko'rishadi 100 metrga yuguruvchi yengil atletikachisi kimyo yusufiyning avstraliyalik murabbiysi esa parijda afg'oniston olimpiya terma jamoasiga bosh murabbiylik qiladi dzyudochisidan tashqari terma jamoa tarkibidagi qolgan sportchilarning barchasi hozir afg'onistondan tashqarida yashab sport bilan shug'ullanishadi ular parij olimpiadasida afg'onistonning g'arb tomonidan dastaklangan va tolibon tomonidan ag'darilgan so'nggi hukumati davridagi davlat bayrog'i va madhiyasi ostida bellashishmoqchi afg'oniston <imitation> Peterma jamoasi xuddi shu hukumat boshqaruvi boshqaruvosida parijdagisigacha beshta yozgi olimpiada o'yinlarida ishtirok etgan Hisobdagi jami 2 ta bronza medali esa tayekvondo sport turiga to'g'ri keladi afg'onistonning yozgi olimpiada o'yinlaridagi ilk ishtiroki 1936 to'qqiz yuz o'ttiz yilgi berlindagisiga borib taqaladi